bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Haqiqatan ham bugungi kunda ko'p muammosi deb eshitadigan bu narsalar juda achinarli holat. Lekin bu yangilik emas, albatta bu Lut alayhissalomning qavmidan mashhur bo'lgan bu amal bu xobis amal degan. Alloh subhanahu va taolo buni xobis, ya'ni bu juda ham isqirt bir bo'mag'ur amal degan. Lekin bu ishni o'zi aslida sababi nima va buni jazosi nima? Hozirgi aytilgandek savolda aytilyaptiki, Alloh subhanahu va taolo ba'zi odamlarni o'zi mana shunaqa qilib yaratgan. Bu Allohga tuhmat qilishlik bo'ladi. Bu gapni aytgan odam o'ylab gapirish kerak. Alloh subhanahu va taolo odamlarni hech qachon bunaqangi bachchavozlik qiladigan tabiat bilan yaratmagan. Alloh taolo aytadiki, hadis qudusida inni xalaqtu ibadi hunafa. Men bandalarimni to'g'ri yaratdim degan. To'g'ri degani, ya'ni to'g'ri turadigan, haqni qabul qiladigan hanif qilib yaratdim degan. O'zi hanifning ma'nosi botildan haqqa qarab buriluvchi degani. Ya'ni botilni yomon ko'radigan, haqni yaxshi ko'radigan qilib yaratdim. Keyin shaytonlar kelib ularni avlab ketdi degan. Fajdalat humus shayatin. Shaytonlar uni avlab ketdi. O'zi aslida mana shu besaqolbozlik, bachchavozlikni sababi, asl sababi inson fitratini buzilishligi bo'ladi. Insonning fitrati, ya'ni haqni yaxshi ko'radigan va botilni yomon ko'radigan, yaxshilikni yaxshi ko'radi, adolatni yaxshi ko'radi, zulmni yomon ko'radi, jabr, zulm, xiyonat, yolg'on, mana bularni yomon ko'radi. Inson, hamma inson Alloh subhanahu va taolo mana shu to'g'ri qilib yaratgan odamlar. Lekin odamlar ba'zi bir narsalar sababidan fitrati buzilib ketadi. Bu fitratni buzilishligiga hozirgi hadis qudusida aytganimizdek shaytonlar sababchi bo'lishligi mumkin. Mana Alloh taolo aytayaptiki, men bandalarimni to'g'ri turadigan qilib yaratsam, shaytonlar kelib turib ularni fajtalat humu shayatin, shaytonlar ulardan olib ketdi degan. Shaytonlar bu inson va jin shaytonlari. Jin shaytonlari ham va inson shaytonlari ham shaytonlar deyiladi. Ya'ni har xil hozirgi kundagi mana bu kinolar orqali ko'proq mana shu yoshlarga sabab bo'layotgan narsa mana shu fahsh kinolari. Mana bu narsa o'zi aslida haqiqiy rujulati bor bo'lgan erkak kishi bu narsani qabul qilmaydigan narsa bu. Lekin o'sha erkaklik g'ujuri o'lib ketgandan keyin inson o'sha fitrati buzilganligi mana shu. Fitrat buzilsa inson mana shunday haligi insonning tabiatiga to'g'ri kelmayotgan narsalar hattoki unga yaxshi ko'riladigan bir narsasiga qiladigan kasbga aylanib qoladi. Mana bu narsani sababi inson fitratini buzilib ketishligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kullu mavludin yuladu ala al-fitra. Har bir inson, har bir tug'iladigan chaqaloq fitratda tug'iladi. Fitrat degani hozir aytganimizdek haqni sevadigan, botildan yuz o'giradigan bo'lib tug'iladi. Keyin uni ota-onasi yo uni yahudiy qiladi, yo nasoro qiladi, yo majusiy qiladi. Demak, asos insonning o'zi asli tug'ilishligi fitratda tug'iladi har bir inson. Har qanday odamni insonni bolasi, kofirlarning bolalari ham, yahudning bolasi ham, xitoyliklarning bolasi ham, butun musulmonning bolasi ham tug'ilganda musulmon bo'lib fitratda tug'iladi. Keyin uni tarbiyasida ota-onasi uni yo yog'lik, yo bog'liq qiladi. Demak, bunga sabab shaytonlar, inson va jinlar bo'lgan shaytonlar yoki ota-onasi insonni, ota-onaga taqlid qilishlik. Mana bu taqlid ham ota-onaga yoki jamiyatga taqlid qilishligi ham insonning fitratini buzilib ketishlikka olib keladi. Keyin fahsh va munkar ishlar, shahvatlar. Mana bu asosiy sabablardan yana biri. Hozirgi kundagi sabablar o'zi mana shu aytganlarimiz hammasi bor. Inson va jin shaytonlari ertayu kech yoshlarni mana shunday fasodga chaqirsa, televizorlarda, boshqalarda butun internetlar ochiq, hamma fahsh munkar ishlar ochiq. Ana shulardan yoshlar bu narsalarni ko'rgandan keyin tashqaridagi shaytonlar uni unga qo'yib ko'rsatib bersa, uni ichidagi shaytonlari uni ko'rishligi va o'shanga bo'lgan muhabbat keyin uni bir tezlaydiki, sen ham mana shu ishlarni qilsang bo'ladi deb. Keyin shu ishlar bilan ya'ni bir balolanib qolyapti yoshlar. Alloh taolo o'zi asrasin, bu narsa juda ham bir xobis ish. Haligi aytganimizdek, Alloh subhanahu va taolo bu narsani xobis ish deb ismlagan. Hattoki fitrati buzilganligidan Lut alayhissalomning qavmi bu ishni qilmagan odamlarni qishloqdan chiqarib yuboringlar. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun degan. Ya'ni ularni qishloqdan chiqarib yuboringlar. Ular poklikni yaxshi ko'rayotgan odamlar ekan. Bu qishloqda turmasin degan. Ya shu darajagacha ish yetib borganki, poklikni yaxshi ko'rishligi sabab bo'lyapti, ochiqdan ochiq. Aybi nima? Chiqib ketishligi aybi ular poklikni yaxshi ko'radigan, bu xabis ishlarni yomon ko'radigan odamlar ekan. Ularni chiqarib yuboringlar. O'zlarining tili bilan shuni deb aytishgan.
ya'ni shunchalik darajada fitrati buzilib ketganligi. Alloh subhanahu va taolo buni Qur'onda bizga ochiq oydin bir qancha joylarda buni bizga bayon qildi. Hech qanday odamlarda bir hujjat qolmasligi uchunki bu ishni qilgan odamni jazosi juda ham qattiq bir jazo bilan Alloh taolo jazoladi. Ularni yerga ko'tarib turib, yashab turgan joyida shunday yerga urib, keyin ustidan la'nat toshlarini yog'dirdi. Va ularni o'liklari, uylari teskari bo'lgan holatda bir qancha paytlargacha bularni saqlab qo'ydi Alloh taolo. Hatto hozirgi paytgacha ham ba'zi bir o'sha binolardan qoldiqlari bor deb aytishadi. Ya'ni bu narsa biz uchun katta bir ibratki, Alloh subhanahu va taolo ulardan shunchalik o'ch olganligiga. Bunga biz ko'zimizni ochishligimiz kerak. Birinchidan, kimki agar odam o'zi shunday yaratilgan, bular bir kasal, ularni Alloh taolo kasal qilib yaratgan, xuddi majnunlarga o'xshagan, bular ma'zur degan odam qattiq xato gapirgan bo'ladi, Alloh subhanahu va taologa tuhmat qilgan bo'ladi bu odam. Tavba qilish kerak bu aytgan odam. Chunki Alloh taolo o'zi to'g'ri yaratgan odamlarni. Lekin ular o'sha fitrati buzilishligidan sababli mana shunaqangi xobis ishga, shunaqangi bir iflos ishga o'rganib qolyapti. Nashavatlar ham xuddi shunday. Hamma narsasini sotib, o'sha bor yo'g'iga ukola olib o'ziga uradigan odamlar shahvatiga qul bo'lgan odamlar. Ular ham kasal, mana shu ularni davolash kerak deb aytiladi. U davolashi oxirgi nuqtasiga borganda shu darajagacha mubtalo bo'lgandan keyin shuni ibodat qiluvchisiga aylanib bo'lgandan keyin uni kasal deyilyapti. Lekin shu darajagacha borishligining sabablari hammamizga ma'lum bu narsa. Biz ko'zimizni ochib qaraydigan bo'lsak, buni sababi, asosiy sababi odamlar Allohdan uzoqlashganligi, din yo'qligi, dinsizlik sababidan mana shunaqangi bachchavozlik, shunaqangi haromxo'rlik, zino, fahsh ishlar odamlar ichida tarqalib ketaveradi. Bu narsa Alloh taolo tomonidan odamlarga beriladigan bir jazo. O'zi aslida mana shu bachchavozlarning jazosi shariatda o'lim. Uni ya'ni sahobalardan bu narsaga ijmo bo'lganki, avvalda ixtilof bo'lib, keyin ijmo bo'lganki, o'sha nima, bu ishni qilgan odamni jazosini o'ldirishlik. Lekin o'ldirishlik qanaqa turda o'ldirishlikda ixtilof bo'lgan. Ba'zilar uni toshbo'ron qilib o'ldiramiz desa, ba'zilar yuqori joydan tashlab yuborib turib, keyin ustidan tosh tashlash kerak. Muhimi bu ishni qilgan odamni qiluvchini ham, qildiruvchini ham, qilinuvchini ham o'ldirish kerak degan. Ya'ni bu ishni qilgan odamlar agarda balog'atga yetgan, aqlli odam bo'ladigan bo'lsa, shariatda uni jazosi o'lim bilan belgilangan. O'sha uchun ham bunga, bu jamiyatda bunaqangi ishlarda, ifloslilarda oldini olishligimiz kerak. Agar balo keladigan bo'lsa, Lut alayhisalomning qavmiga keladigan balo, Alloh asrasin, agar bunaqangi narsa ommaviylashsa, bunaqangi narsa ommaviylashadigan bo'lsa, balo kelib qolishligi hech gap emas. Hech kim ayta olmaydiki, bizga balo kelmaydi deb. Chunki bu narsa juda ham ommaviylashib ketayotganligi erkaklar o'rtasida ham, hattoki xotinlar bilan ham mana shu nimalarda, ya'ni Alloh taolo qaytargan holatda er-xotinda bo'ladigan aloqalari ham Alloh qaytargan yo'llar bilan bo'layotganliklarini eshitadi odam. Ya'ni bu narsa va bu odamni, hatto maktab bolalarining o'rtasida bu narsa juda tarqalib ketganligi juda fojiali, juda achinarli va juda qo'rqinchli narsa. Bunga hozirdan biz ogoh bo'lib turib, bunga albatta buni oldini olish kerak, da'vat qilish kerak, tushuntirish kerak. Qanday bo'ladi? Bunga odam o'zi Robbisini tanitishlik bilan buni davolasak bo'ladi. Chunki har bir odam borki, Alloh taoloni taniydigan, hozir hadisda aytganimiz kabi hanif, ya'ni fitratda haqni qabul qiladigan qilib yaratilgan. Agarda haqni qabul qilsa, Alloh taoloni tanitib, Robbisini tanitgandan keyin odam fitratiga qaytsa, o'z-o'zidan inson mana bunday xobis, jirkanch ishlarni yomon ko'rib, o'shandan jirkanadigan bo'lib qoladi. Mana qarang, masalan, musulmon odam tabiatan cho'chqadan masalan jirkanadi. Mana hamma cho'chqa desa, o'zi ismini ham aytsak, hatto dasturxon boshida cho'chqa desangiz, masalan, juda ham odamni asabiga o'ynayotgan bir gapni gapirgan bo'lasiz. Mana shundan sog'lom tabiatlik odamlar ismidan ham jirkanadi, o'zidan ham jirkanadi. Lekin ba'zi bir odamlar uchun u juda ham ishtahalik ovqat u. Ya'ni yaxshi ko'radi o'shani. Sababi o'sha fitrati buzilib ketganligidan. Inson uzoq vaqt mana shu shaytonlarning orqasidan yursa va uzoq vaqt o'sha muhitni ta'siri sababli va shahvatlarning orqasidan ketishligi sababidan insondagi fitrati buzilib qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshilikka qaytarsin ummatimizni, yoshlarimizni yaxshilikka qaytarsin. Bu narsada hammamizni katta bir mas'uliyatimiz bor. Alloh taolo aytadiki, "Fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Sizlar faqatgina zulm qilgan, mana shu gunohni qilgan odamlarga kelmaydigan, balki ommaviy bo'lib keladigan
azobdan qo'rqinglar degan. Demak, azob keladigan bo'lsa, yaxshi yoki yomonga keladi. Agarda o't ketadigan bo'lsa, haligi to'qayga o't ketsa, hul quruq yonadi deganday, hamma yonadi bunda. Yaxshi ham, solih ham, toliham ham hamma ketadi bunda. O'shaning uchun ham yaxshi yomon ham ketadigan bir fitna kelib qolishligidan, azob kelib qolishligidan oldin bu narsani oldini olishligimiz kerak. Bu ogohlantirishliklar, ogohlantiramiz, lekin vaqti kelganda ogohlantirishlik kech bo'lib qoladi. Chunki bu narsani jazo Qur'onda aytilgan o'zi bu narsa, bu faqatgina Lut alayhisalomni qavmiga xos bo'lgan ish emas bu azob. Bu azob xuddi Alloh taolo aytganiki, bu agarda kim agar shu ishni qilsa, unga mana shu jazo keladi degani. Ommaviylashib ketgandan keyin hozir ommaviylashaversa bu narsa Allohning balosi kelib qolishligi ehtimoli juda ham katta. Mana shuni o'shandan oldin biz shuni oldini olishligimiz kerak. Bu hammamizning vojibimiz bu. Hammamizning vazifamiz. Ota-onalarni, mahallani, masjid imomlarini, butun rahbariyatni hammani vazifasi bu narsa. Mana shu narsani oldini olmasak agar, bugundan hozir oldini mana bilib turib oldini olmasak, eshityapmiz buni, maktablarda shunday holatlar bo'lyapti. Bunda juda qattiq kurashish kerak, buni oldini olish kerak buni. Agarda bu narsani oldin olinmasa, ertaga katta bir hammani boshiga keladigan bir balo kelib qolsa, Alloh asrasin, keyin kech bo'lib qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi to'g'ri yo'lda sobit qilsin hammamizni. Allohumma amin.